Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun Delfi dasturlash muhitida to'g'ri burchakli uchburchakning gipotenuzasi qiymatini hisoblovchi dastur tuzing degan biletni ishlab ko'ramiz. Demak, buning uchun Delfi dasturlash tilini ishga tushirib olamiz. Borland Delfi va Delfi 7. Gipotenuzani hisoblash uchun bizga nimalar kerak bo'ladi? Albatta, demak, ikkita katet buni label bir joylashtirdim va caption xususiyatini arting. Edit qiymatni kiritish uchun kerak bo'ladi va uning edit bir degan yozuvini text degan xususiyatdan o'chirib tashlashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi bening qiymatini ham kiritamiz. Bening qiymati labelda demak betting. Yana shu yerda e'tiborliroq bo'linglar, name degan xususiyatda ham bor, label 2 degan narsa, shu bilan adashtirib yubormanglar. Caption xususiyatini o'zgartirishimiz kerak. Hop, edit 2. Bunda ham xuddi shunaqa name degan xususiyatda edit turadi. Buni o'chirsalaringiz, bu yozuv o'zgarmaydi. Bu o'sha komponentaga murojaat qilish uchun kerak bo'ladi bizga. Demak, edit 2 ni o'chirib qo'yamiz. Undan tashqari bizda hisoblashdagi uchun bitta tugma matn 1 hisoblash va natijani chiqarish uchun aytaylik birorta bir label kerak bo'ladi. Endigi qiladigan ishimiz nima? Formani yaratib bo'ldik. Formadagi o'sha hisoblash degan tugmani ustiga 2 marta sichqonchani bosishimiz kerak. Mana forma ochildi. Protseduramiz, kod yozish o'ynaymiz va mana begin so'zidan oldin bitta pastga tushirdim va u narsani yuqorisida, demak, o'zgaruvchilarni ko'rsataman. A, B, C. Aytaylik, bular haqiqiy toifaga ega bo'lsin, ya'ni real. Keyingi qiladigan ishimiz nima? A degan o'zgaruvchi o'zlashtirsin deymiz. Ctrl to flat. Nima degani bu? Kiritilayotgan ma'lumotni haqiqiy songa o'zgartirib beradi. Edit 1 editlar hammasi matn ko'rinishida ma'lumot qaytaradi. Demak, edit 1 text. Hop, B ni ham xuddi shunday qilamiz va nuqta yurgilib qolib ketdi. Demak, B str, mana shu strni yozgan vaqtimizda agar chiqmaydigan bo'lsa, yozayotgan narsamiz ctrl hamda pro belgilashini bossangiz chiqadi. Ctrl to flat va endi bunda edit 2 ning text xususiyatini o'zlashtirsin. Xo'p, endi ishlashimiz kerak bo'lgan narsa s ning qiymatini hisoblash. Sizga ma'lumki, Pifagor teoremasi orqali hisoblaganimizda s ning qiymati s kvadrat barobar a kvadrat plus b kvadrat, ya'ni katetlar kvadratlari yig'indisi gipotenuzaning kvadratiga teng. S ni o'zini topa oladigan bo'lsak, ildiz olishimiz kerak. S qo'yarda a kvadrat plus b kvadrat va o'zlashtirsin. Xo'p, endi natijani chiqarishligimiz kerak. Label 3 ga mana ana bu yerda natijani chiqarishimiz kerak bo'lsin. Label 3 ning caption xususiyati o'zlashtirsin deymiz. Endi s ning qiymati ikkita haqiqiy sonlar kvadratlarini qo'shib, ya'ni ildiz oladigan bo'lsak, bular haqiqiy son, mana yuqorida ham ko'rsatgan edik u haqiqiyligini. Flat to ctr'dan foydalanamiz endi. Flat to ctr va uning qiymatini ko'rsatamiz. S deb qo'ysak yetarli. Dasturni saqlaymiz. Buning uchun faylga kirib, barchasini saqlash va aytaylik ustolida loyiha 7 saqlash. Virgullar qolib ketdi, anchadan beri Delfida ishlamagandim.
Nega saqlamadilar? Xo'sh, 3, 4 hisoblash degan tugma bo'lsa degan bo'lsak, mana 5 chiqarib berdi. Ekmasi 8, 6 bo'lsa 10 chiqarish kerak. Boshqa sonlar ham mana natija oldi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.